بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الله تعالى برشلرمزنا Baytulloh sari bosgan qadamlarimiz uchun hasanotlar yozsin. Bandalik bilan bilib bilmay qilib qo'ygan gunohlarimizni mag'firat etsin. Bugun juma ma'ruzasining mavzusi masjidning hurmati va juma odoblari deb nomlangan. Masjid lug'aviy ma'nosi sajda qilinadigan joy degan. Sajda qilish yolg'iz Alloh taoloning o'ziga xosdir. Sajda maxluqlarga qilinmaydi. Faqat Alloh taoloning o'ziga sajda qilinadi. Demak, masjid Alloh taologa bandalari sajda qiladigan joydir. Yanada aniqroq aytadigan bo'lsak, masjid Baytulloh Allohning baytidir. Masjid islomda mo'min musulmonlarning hayotida juda muhim o'rin tutgan maskan, muborak joy hisoblanadi. Shuning uchun masjidni odobi to'g'risida, masjidning hurmati to'g'risida alohida ta'limotlar bayon qilingan. Alloh taolo Jin surasini 18-chi oyat karimasida marhamat qiladi. Bismillahirrohmanirrohim. Wa annal masajida lillah fala tad'u ma'allohi ahadan. Albatta masjidlar Allohnikidir. Allohdan boshqaga duo qilmang. Masjid Allohnikidir. Alloh taolodan boshqaga duo qilish yo'q. Bandalari ittijoni faqat Allohga qiladilar. Nur surasida marhamat qiladi. Fi buyutin azinallohu an turfa'a va yuzkara fiha ismuhu yusabbihu lahu fiha bil ghuduwi wal asal. رجال لا تلهيهم تجارة ولا بيع عن ذكر الله وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة يخافون يوما تتقلب فيه القلوب والأبصار. نور سورة 36-37 آيات كريمة. ular bir uylardir ki Allah ularını kötarlışıge va ularda o'zining ismi zikr qilinishiga izn bergandir. U baytlar Alloh taoloning baytlari. U baytlarning ko'tarilishiga, baland-baland qilinishiga Alloh taolo izn bergan. U ko'tarilishi degani qaddini ko'tarilishi ham va darajasini ko'tarilishi ham. Unda kishilar unga ertayu kech tasbih aytadilar. Ularni tijorat ham, oldi-sotdi ham Allohning zikridan, namozni ado etishdan va zakot berishdan mashg'ul qila olmas. Vaqtida ular ibodatlarni qiladilar. Alloh taoloning zikrini qiladilar, namozni ado qiladilar, zakotini beradilar. U masjidda tasbih aytadiganlar ertayu kech ana shunday ishlar bilan band. Ularni oldi-sotdi degan narsalar bu ibodatlardan mashg'ul qila olmaydi. Chalg'ita olmaydi. Ular qalblar va ko'zlar iztirobga tushadigan kundan qo'rqarlar. Ko'zlar qo'rqadigan, qalblar iztirobga, titroqqa tushadigan kun qaysi kun? Qiyomat kunidir. Ana shu kundan ular qo'rqadilar. Ularning sifatlari ana shunday. U kundan qo'rqadiganlar, u kunning azobidan qo'rqadiganlar Allohning ibodatlari bilan mashg'ul bo'ladilar.
namoz o'qidilar. Alloh taoloning baytlarida unga tasbih aytadilar, zikr qiladilar, zakotlarni beradilar. Chunki ular ko'zlar qo'rqadigan, qalblar istirobga tushadigan kundan qo'rqadilar. Ular boshqa narsani ilinjisida kelmaydi. Allohning baytiga faqat ana shu niyat bilan keladilar. Alloh taolodan qiyomat kunini azobidan qo'rqqanidan qiladilar. Bunda ana shu Alloh taoloning baytida ibodat qilib, zikr qilib, tasbih aytadiganlarni maqtovi bor. Innama ya'muru masajidallohi man amana billahi wal yawmil akhir va qoma as-salata va ata az-zakata va lam yakhsha illalloh. Albatta Alloh taoloning masjidlarini obod qiladilar. Allohga va oxirat kuniga iymon keltirganlar va namozni qoyim qilganlar va zakotni ado qilganlar va faqat Alloh taolodan qo'rqqanlar. Demak, Alloh taoloning baytlarini, masjidlarini kimlar obod qiladi? Alloh taoloning baytlarini, masjidlarini iymon keltirgan mu'minlar obod qiladi. Obod qilish qanaqa bo'ladi? Obod qilish ham hissiy, ham ma'naviy bo'ladi. Hissiy obod qilish degani masjid quradilar. Yoki masjidni ta'mir qiladilar. Unga ba'zilar moli dunyosi bilan yordam bersalar, ba'zilar qo'li bilan yordam beradilar. U hissiy obod qilish bo'ladi. Ma'naviy obod qilish unda ba'zilar ibodatda qoyim bo'ladi. Bu masjidlarni ma'naviy obod qilish. Masjidlarni obod qiladiganlar mo'min musulmonlar degan oyat karimada ana shu barcha obodonlashtirish, obod qilishlik iroda qilingan. Ham hissiy, ham ma'naviy obod qiladilar. An Abi Sa'id al-Khudri radhiyallohu anhu أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال فيما يرويه عن ربه أبو سعيد الخدري رضي الله عنه دن روايات قليان حديث پیغمبر عليه السلام الله تعالى دن قيدهجه روايات قلدلر دمك حديث قدسي إن بيوتي في أرض المساجد وإن زواري فيها عمارها فطوبى لعبد تطهر في بيته ثم زارني في بيتي فحق على المزور أن يكرم زائره رواه الإمام أبو نعيم الله تعالى حديث قدسي ده مرحمة قليان منين بيت لرم يريز ده مسجد لردر زيارت لرم أنا شو مسجد لرم آباد قروش لردر uyida tahoratni mukammal qilgan, so'ng baytimda meni ziyorat qilgan bandamga Tuvbo jannati bo'lsin. Tuvbo degani jannatdagi bir daraxtning nomi. Demak, jannat bo'lsin deb Alloh taolo marhamat qildi. Kim poklanib masjidga mening ziyoratimga kelsa, unga jannat bo'lsin dedi. Alloh hadis qudusida فحق على المزور ان يكرم زائره زيارت قلينغان زيارت قلوچيني اكرام قلشي بو حق بولد لازم بولد زيارت قلينغان ذات الله زيارت قلوچي بندسي يندي الله تعالى زيارت قلوچيني نما زيارت قلينغان اكرام قلشي كيرك بر جايغا زيارتكا بارسانغيز بر انساني زيارت قلسانغيز او انسان سيزني اكرام قلاد Mehmon bir joyga mehmon bo'lib borsa, mezbon uni nima? Mehmon qiladi. Uni ikrom qiladi. Uni hurmatin joyiga qo'yadi. Xuddi shuningdek, bandalar Alloh taoloning ziyoratiga kelsalar masjidga, ziyorat qilinuvchi zot ularni hurmatin joyiga qo'yadi. Ularni ikrom qiladi. Endi Allohning ikromiga bandalarning ikromini tenglashtirib bo'lmaydi. Alloh taoloning beradigan narsasiga bandalarning beradigan narsasini tenglashtirib bo'lmaydi. Alloh beradigan narsalarni oldida bandalar beradigan narsa hech narsa.
Masjidga borayotgan odam ana shunday maqomda turadi. Bu hali bizlarning xayolimizga ham kelmagan. Qarang qanday maqom beryapti. عن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا رأيتم الرجل يعتاد المسجد فاشهدوا له بالإيمان فإن الله يقول إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر رواه الترمذي ينا أبو سعيد الخدري رضي الله عنه دان رواية خندادة پیغمبر صلى الله عليه وسلم dediler bir kişini gördünüz u o'ziga masjidni odat qilgan. Masjidni odat qilgan degani odati shu. Masjidga namozga qatnaydi. Uni mo'minligiga siz guvoh bo'ling dedilar. Hech ikkilanmasdan masjidni odat qilgan odamni mo'minligiga guvoh bo'ling. Bu odam mo'minmi? Bir odam boshqalar so'rab qolsa, bu odam kim desa, bu odam mo'min deng. Mo'minligiga ana masjid mo'minligiga masjidga odat qilgani o'zi nima guvohlikka kifoya qilyapti. Chunki Alloh taolo oyat kari Qur'oni Karimda dedi, albatta Alloh taoloning masjidini obod qiladiganlar Allohga va oxirat kuniga iymon keltirganlar dedi. Alloh taolo marhamat qilgan uni mo'minligini. عن عثمان بن عفان رضي الله عنه قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول من بنى مسجدا يبتغي به وجه الله بنى الله له مثله في الجنة متفق عليه حضرت عثمان رضي الله عنه رسول الله صلى الله عليه وسلم دن قيدقلارن اشتم dediler kim bir masjid bino qilsa u bilan Alloh taoloning rizoligini talab qilsa, boshqa niyati yo'q. Faqat Allohning rizoligi. Alloh taolo xuddi o'sha narsani unga jannatda bino qiladi dedilar. Bu masjidni bino qiladiganlar, masjidni binosiga hissa qo'shadiganlarga qilingan katta bashorat. An Anas ibn Malik qol qola Nabiy sallallohu alayhi va sallam man asraja fi masjidin min masajidillah سراجا لم تزل الملائكة وحملة العرش يستغفرون له ما دام في ذلك المسجد ضوء من ذلك السراج رواه ابن أبي شيبة Anas ibn Malik Peygamberimiz Aleyhisselam'dan rivayet kıladılar. Resulullah dediler, kim mescitte çırağı yaksa, Allah'ın mescitlerinden bir mescitte çırağı yaksa, malaikalar va arshni ko'tarib yuradigan muqarrab farishtalar unga istig'for aytib turadi. Masjidga yorug'lik kiritish, masjidni sharoitini qilish, unga chiroq yoqishni darajasi, yoritishni darajasi. Unga malaikalar istig'for aytadi dedilar. Madomiki ana shu masjidda u yoqqan chiroqdan nur tugaguncha u qo'yib ketgan chiroqlar to tugaguncha, nuri tugaguncha malaikalar istig'for aytib turar ekan. Malaikalar uxlamaydi, doim nima? Ibodatda qoyim. Demak, doim malaikalar va arshni ko'tarib yuradigan muqarrab farishtalar unga istig'for aytib turar ekan. Bu tasavvur qiling buni. عن أبي هريرة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال من تطهر في بيته ثم مضى إلى بيت من بيوت الله ليقضي فريضة من فرائض الله كانت خطواته إحداهما تحط خطيئة والأخرى ترفع درجة رواه مسلم پیغمبرمز عليه السلام yana dediler kim uyida tahorat qilsa so'ng masjid sari borsa Allohning baytlaridan bir baytga borsa, niyati Allohning farzlaridan bir farzni ado qilish uchun, uning bosgan qadamlari bittasi bitta xatosini o'chiradi. Uyidan kelayotgan bo'lsa, bosgan qadami bitta xatosini o'chiradi. Ikkinchisi uni bitta daraja ko'tarib qo'yadi dedilar. Maqomlarni bitta daraja ko'taradi. Qarang, har bitta bosilgan qadam e'tiborlik. Bittasida bitta gunohi o'chilyapti, ikkinchisida oxiratdagi darajasi ko'tarilyapti.
masjidga yaxshi niyat bilan uydan tahoratni qilib poklanib qadam qo'yib kelishlikning darajasi. Yuqoridagi oyat karima hadis shariflardan ma'lum bo'ldiki, masjidning maqomi shu darajada ulug'. Demak, ana shunday ulug' maqomga ega bo'lgan masjidlarga mu'min musulmonlar qanday hurmat bilan e'tibor berishlari kerak? Ularning zimmasida qanday vazifalar bor? Shu xususda bir oz to'xtalib o'tsak. Birinchi odob ixlosu niyyati lillahi ta'ala. Masjidga borayotgan odamni niyati faqat xolis Alloh uchun bo'lishi kerak. Ana shu narsa yerish. Niyat faqat Xudoning rizoligi, ibodat uchun, namoz uchun boryapman degan niyatni oldiga qo'ysin. Demak, uni u niyat kelgandan keyin boshqa niyatlar chiqib ketishi kerak. Boshqa niyat qolishi kerak emas. Mani ko'rib qo'ysin. Mani namozxonligimni odamlar bilib qo'ysin. Odamlar mani namozxonligimni masjidga chiqishligimni gapirsin degan niyatlar aralashib qoladigan bo'lsa, savobdan bebahra qoladi. Bu yuksak odob. Innamal a'malu binniyat. Payg'ambarimiz alayhissalom hamma amallar niyatga yarasha bo'ladi dedilar. Ikkinchi odob as-sa'yu ilal masajid bi sakinatin va waqar. Masjidga borayotgan paytda sakina bilan borsin. Sekin-sekin ohistalik bilan borsin. Chopib bormasin. Xansirab kelmasin. Vaqor bilan, jiddiylik bilan, salobat bilan borsin. Demak, masjidga ketayotgan odam yo'lda hazil mutoyiba qilmasin. Sheriklar bilan, hamrohlar bilan ha-ha-ha va ha-ha qilmasin. Uni yurishi jiddiy bo'ladi. Uni yurishi vaqor bilan bo'ladi, salobat bilan bo'ladi. Va uydan masjidga kelayotgan paytda u atrofga chiroyli ibrat bo'lib keladi. Uyga ketayotgan paytda ham ibrat bo'lib boradi. Unda ana shu narsa ko'rinib turishi kerak. Abdulloh ibn Umar roziyallohu anhuma Hazrat Umarning o'g'illari ko'p sunnatga amal qiladigan sahobiylardan bo'lganlar. Shu masalaga ham shunday amal qilar ekanlarki, masjidga kelayotgan paytlarida o'sha sekin kesin degan joyini olib, shu darajada sekin yurar ekanlarki, agar chumoli musobaqalashsa o'tib ketar ekan kishi. Agar chumoli bilan musobaqalashayin yurishda desa, chumolidan ham qolib ketar ekanlar. Shu darajada sekin kelar ekanlar. An Abi Qatada baynama nahnu nusalli ma'an nabiy sallallohu alayhi va sallam iz sumi'a jalabatu rijalin فلما صلى قال ما شأنكم قالوا استعجلنا إلى الصلاة قال فلا تفعلوا إذا أتيتم الصلاة فعليكم بالسكينة فما أدركتم فصلوا وما فاتكم فأتموا أبو قتادة رضي الله عنه aytadilar ki biz payg'ambarimiz alayhisalom bilan namoz o'qiyotgan edik. Shunda ba'zi kishilarning shovqini eshitildi. Payg'ambarimiz namozni o'qiganlardan keyin sizga nima bo'ldi dedilar. U shovqin suron qilganlar biz namozga shoshildik dedi. Demak, yugurib lo'kkillab tapir-tupur qilib kelgan. Shunda payg'ambarimiz alayhissalom bunday qilmang. Namozga qachonki namozga kelsangiz, sakina bilan, ohistalik bilan keling. Namozdan nimani topsangiz, o'shani o'qing. Nima o'tib ketgan bo'lsa, o'tib ketganini mukammal qilib qo'ying. Hatto masjidga shunday kirganingizda imom rukuda turibdi yoki sajdada turibdi, namozni boshlab yuborishgan. Shunda ham yugurib kelmang. Ohistalik bilan kelib, safga qo'shiling. Safga qo'shilib, qayerda imomni topsangiz, qolganini o'sha imom bilan o'qing. Qop ketgan rakatlarini imom salom bergandan keyin turib mukammal qilib qo'ying dedilar. Ana shu tartib shu. Bu go'zal yuksak odob. Chunki siz masjidga kiryapsiz. Allohning baytiga kiryapsiz. Biror bir qasrga bir hashamatli joyga kiradigan bo'lsak, o'zimizni juda boshqacha tutamiz. Bandaning qabrga kiryapmiz. Eshiklarni ham sekin ochiladi.
yopilganda ham sekin yopiladi. Ohistalik bilan uyobaqa qarab, jiddiylik bilan kirib boriladi. Bandaning qabuliga. Alloh taoloning baytida, baytiga Alloh taoloning qabuliga kelyapmiz. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam dedilar: "Iza dakhala ahadukumul masjid falyusallim ala an-nabiy va liyaqul Allohumma iftah li abwaab rahmatik." Qachonki birortalaringiz masjidga kirsa, Nabiy sallallohu alayhi va sallamga salovat salom aytsin. Allohumma salli va sallim, payg'ambarimizga salovat aytish. Va desin: "Allohumma iftah li abwaab rahmatik." Allohim menga rahmat eshiklarini och. Kirib kelayotgan odam ana shu duoni qilib kirsin. Qanday go'zal bir holat. Allohning baytiga kirayotgan odam ana shunday holatga tushsin. Allohim menga rahmat eshiklarini och. Yana bir odob ta'zimul masjid. Masjidni hurmatin joyiga qo'yish, masjidni ulug'lash. عن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم اعتكف في المسجد فسمعهم يجهرون بالقراءة فكشف الستر وقال ألا إن كلكم مناج ربه فلا يؤذين بعضهم بعضا ولا يرفع فلا يؤذين بعضكم بعضا ولا يرفع بعضكم على بعض في القراءه رواه النسائي Payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam masjidda i'tikof o'tirgan edilar. I'tikof degani uydan, oiladan uzilib masjidda ibodat bilan mashg'ul bo'lish. Shunda sahobalarni eshitib qoldilar, ba'zilari qiroatni baland qilib o'qirdilar. Payg'ambarimiz pardani ko'tarib dedilar: "Ogoh bo'ling. Har biringiz Allohga, Alloh bilan munojat qilyapsiz." Munojat degani sirdan gaplashish. Masjidga kirgan odam jim o'tirib, Alloh taolo bilan sirdan gaplashib, zikr qilib o'tiradi. Ba'zilar qiroatni qattiq qilib yuborishdi. Shunda boshqalarga zarar yetkazishi aniq. Ba'zilaringizga azor bermasin, aziyat yetkazmasin dedilar. Va ba'zilaringizga ko'tarmasin tovushini qiroatda. Hatto qarang, qiroat Allohning kalomini o'qib turibdi, dunyo so'zi emas. Allohning kalomini o'qib turgan bo'lsa ham baland o'qib boshqalarga azor bermasin deydilar. Mana bu odob ham masjidda yuksak odob. Masjidga kirgan odam masjidda boshqa insonlar borligini sezishi kerak. Ba'zan o'zimizni yo'qotib qo'yib, masjidda faqat o'zimman degan tushuncha bilan o'tiramiz. Yo'q, boshqalar ham bor. Ular ham zikrda o'tiribdi. Ular ham ibodat bilan mashg'ul. Deb boshqalarga azor bermasligi kerak. Go'zal odam. Adamul lagvi fil masjid, masjidning yana bir odobi lag'u, befoyda so'zlardan o'zini tiyish. Masjid Allohning bayti hisoblanadi. Allohning baytida Alloh va rasulidan gapiriladi. Allohning zikri qilinadi. Allohga sajda qilinadi. Allohga ibodat qilinadi. Qur'on tilovat qilinadi. Ilm ma'rifat tarqatiladi. Masjid ana shunday maskan. Ana shunday joy. U joyda dunyoviy ishlar gapirilmaydi. Behuda so'zlardan bandalar to'xtaydi, sukut qiladi. Mana shu narsaga ham oxirgi paytda masjidlarimizda rioya yo'q. Bemalol eshikdan kirayotgan paytda men qayerga keldim, qaysi eshikni ochyapman deyam demasdan bemalol o'sha hovlidagi suhbat masjid ichiga ham davom etib kelaveradi. Yana duo qilgan zohati, turgan zohatimiz darrov turgandan bir-birlarini qo'ltiqlaridan ushlab tochib ketgancha yana gapirib ketishadi. Bu narsalarning hammasi qilgan amalimizni savobini yeydigan narsa. Savobini yeb quritadigan narsa.
Masjiddan kirayotgan paytda to'xtadik masjidga. Dunyo so'zidan to'xtab, Allohumma iftahli abvoba rahmatik. To'q chiqib ketgancha faqat zikr, tasbih, ibodat bilan, qiroat bilan mashg'ul bo'ldi. Boshqa narsa yo'q. Agar shunday borib joyingizga o'tirib olib, shu zikr bilan mashg'ul bo'lib, dunyo so'zidan gapirmasdan o'tirsangiz, xuddi ibodat qilib o'tirgan hukmida o'tirasiz. Qancha o'tirsangiz, ibodat qilib o'tirgan hukmida o'tirasiz. Shunday darajani endi berib qo'yish bu katta yutqazish bo'ladi. Yutqazib qo'ymang umrni. Ana namozni o'qib bo'lgandan keyin Allohumma inni as'aluka min fadlik. Allohim, sening fazlingdan men so'rayman. Fazlingdan men so'rayman degani bu qilgan ibodatimni fazling bilan qabul qil. Adolating bilan emas. Agar adolati bilan qabul qilsa, namozimiz hech qayoqqa bormaydi. Fazli bilan qabul qilsa, ko'p nuqsonlarimizni o'tadi degan. Nuqsonlarimizni, kamchiliklarimizni kechirib, to'la to'kis ibodatlar qatorida qabul qil degan. Fazling bilan. Unda ana shunday ma'no bor. Agar adolat bilan qabul qilsa, bu hech qayoqqa bormaydi. Farishtalar ba'zilari yaratilgandan to qiyomatgacha sajdada turar ekan. Ba'zilar rukuda, ba'zilar qa'dada, to qiyomatgacha qimillamasdi. Shunda ham ma abadnaka haqqi ibodatik. Ey Robbimiz, senga biz haqiqiy ibodatni qila olmadik der ekan oxirida. Qarang, bizni ozginagina qiyin ibodatimiz nima? Qiyomatgacha ibodatda qoyim bo'lib oxirida shunday derkanlar. Shuning uchun fazlidan so'raladi. Adamu ittihodil masajid turuqan. Masjidlarni yo'l qilib olmaslik. Masjidda xonaqadan kesib narigi tomonga o'tishlik bor. Mayli, yo'l yaqinroq bo'lar. Ana shu odatni qilmaslik. Masjid bu yo'l emas. Chunki masjidga kirgandan keyin masjidni haqqi, agar namoz o'qish makruh vaqti bo'lmasa, 2 rakat nafil namoz o'qib qo'yish kerak. O'tib ketadigan odamni zimmasida shu narsa bor. Qarang, shunda o'tib ketaverish yo'q. Ta'alluqul qalbi bil masajid. Mu'min musulmonning qalbi doim masjid bilan bog'lanib turish. Keldik, namozni ado qildik, uyimizga ketdik yo ishimizga ketdik, qalbimizda masjidga bog'liqlik bor. Uning muhabbati yotibdi. Payg'ambarimiz alayhissalom qiyomat kuni Alloh taolo arshining soyasiga oladigan 7 toifadan bittasi ana shu inson ekanligini bashorat qilganlar. Qalbi doim Allohning masjidlari bilan bog'liq bo'lgan inson hech soya yo'q qiyomat kunida Allohning arshining soyasiga musharraf bo'ladi. Allo yattakhiz al-mar'u li nafsihi makanan thabitan fil masjid. Yana bir odob, kishi o'zi uchun alohida masjidda joy ajratib olmasligi. Bu meni joyim. Bu joyga boshqa odam o'tirmasin degan narsa yo'q. Bu masjid ommaniki. Bir shaxsniki emas. U omma ana shu joyda, har bir shaxs ana shu joyda omonatga o'tiradi. Bu meni joyim. Ayniqsa joy, mayli, o'rgangan joyingiz bo'sh bo'lsa o'tiring, lekin biroq o'tirib qolgan bo'lsa turgizmang. Nihoyatda katta beodoblik bo'ladi. Bir odam joyingizga o'tirgan bo'lsa orqaga o't yoki naraqa suril. Bu meni joyim deyishlik nihoyatda ilmsizlik, johillikning ko'rinishi. Mu'min musulmon bunaqa bo'lmaydi. Sekin keladi, bo'sh joyga o'tiraveradi. An yatahawwala min majlisi ila ghayrihi idha nama. Agar masjidda ko'zi mudrab qolsa, o'rnidan turib borib boshqa joyga o'tirsin. Maqsad nima? Maqsad uyquni ochish. Masjidga kelib mudrab uxlab o'tiriladigan joy emas. Ba'zilar hatto juma ma'ruzasi paytida uxlab o'tiradiganlar ham bor. Bemalol xurrayda otib uxlaydiganlar ham bor. Masjid unaqa joy emas. Masjid zikr bilan mashg'ul bo'ladigan joy. Nima uchun namozda sajdada ko'zing ochiq tursin? Sajdada ham ko'zing ochiq tursin deydi. Namozni ko'zni yumib o'qish makruh bo'ladi.
namazını başlayandan ahire geçip göz açık dursun. Hatta secdede hem secdede hiç hayır görünmeyi diyor. Kapkaranlı. Şunu diyeyim gözünü açık dursun dedi. Niye? Çünkü gözünü açık duruşu uygaklıkın alameti hesablanır. Bu degeni mescitte uygak bol degen. Mescitke kirgeniydi uklama degen. El muhafazatu ala nazafetil mescid. Yine bir adabı mescidini pakizeliğe pakizeliğini muhafaza kılış. Mescidini pakize tutuş. Her bir kiliyetken namaz kan ana şu nerseye, ana şu talimatke amel kısın. Bu mescidini pakize uçlaş benim zimmemdeki vazife. Pakize uçlaş degeni uşa napak nerseler bilen cay namazını basmasın. Bazılar bemalar o taşkardaki gilemler var, bemalar ayak kimini kelip tümşüğümüne mi de basıp koyadı. Huddali bir mertebedik. Bazılar yerge şimdi çuvalette kavuşundan keyin gilemini basadı. Az yine nerseki itibar bir şey yok. Küzeti oturamış, kuru oturamış da açınamış. Yani şu taşkardaki gilemlerde hem adamlar namaz okuyordu. Mescidin hemmesi bu, namazgah bu. Namaz okuladı genceyi. Napak nerse bilen basıp koysak, bir namaz bu kalsa, o şey cöyde okulgen namazları kıyamette biz zamımız. O şeylerin namazından cevap veririz, cevap veririz. Kimin kudreti yeterdi? Özümüzün namazımızda cevap verilmemiz. Başkalarının namazında cevap verilmemiz. İhtiyat bulayım, mescidin azadeliği. Kale verirse, bu yüksek adab, yüksek medeniyet. Şu bilen bir yer. Mescidini, hürmetini cahiye koysak, azadeliğini cahiye koysak, başkaları hürmet kılar. Onu azadeliğini başkaları cahiye koyar. Biz bu nerselerde itibarsız bulsak, başkaları mutlaka itibarsız bulur. Ana şu nerseni, ana şu mesuliyeti unutmayalım. Alla yenşudel mer'ul dallatehu fil mescid. Mescitte kişi yokatken nersesini ilan kımaz. Karayın bırak bu nerseni yokatıp koydu. Damla mı, ya ki ozı mı, palan nersin şu mescidi yokalgenekken kurgenler bu sahab gelin deyip ilan kılmaz. İlan kılmaz diyene, yokalgen nerseleri ilan kılmadığın cahaya yemez diyene. Onun geçimi taşkarıge, işte divarlarge, ilan tahtage, ilan yazıp koysa bulur. Mescitte o nerseni kımaz. Adamul bey'i ve şira fil mescid. Mescitte aldı sattı işler bile meşgul varış. Bu hem mescidin adablarına doğru gemiydi. Biz bazılarını mescid adabları ve mescidinin ihtiramına bağlı bulgen, biz raya kılışımız lazım bulgen şartlarını, teklif, mülahaza, talimatlarını beyan kıldık. İştgenlerimizge, bilgenlerimizge amel kılıp o adablarge, talimatlarge riaya kılmalıgımızını ve savab umidi de kelgenimiz savabını mükemmel alıp gitmalıgımızını Allah-u Teala hemmemizge özü nasip etsin.